Ko'rsatuvimiz homiysi Said Baraka uy ro'zg'or buyumlar do'koni. 1000 xildan ortiq sifatli mahsulotlarni arzon narxlarda sotib olishingiz mumkin. Said Baraka, oilangiz barakasi. Millatning tayanchi mustaqillikdir. Tangri bizga buni etmish inoyat. Erkinlik qadriga yetmasa kimdir? Bu ma'nan qashshoqlik, bu bir jinoyat. Ro'yobga chiqmoqda orzu, umidlar, yuksalmoqda sport, san'at, sanoat. Yangi marralarni zabt etar o'zbek. Tilda shukur, dilda bo'lsa qanoat. Vatan deya ursin ko'ksingda yurak, tomirda qon bo'lib oqsin halovat. Ey do'st, bag'ringni och ushbu hurlikka, ushbu yorug' kunga aytgil salovat. Ona yurt baxtiyu iqboli uchun sergak tur, hamisha ko'rsat jasorat. Xalqning duosini olish baxt bo'lsa, unga xizmat qilmoq oliy saodat. Yurtga xizmat qilmoq oliy saodat. Assalomu alaykum. Bugungi ijodiy uchrashuv ko'rsatuvimizning aziz muxlislari. Bejizga so'zimni she'r bilan boshlamadim. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni ajoyib inson, ajoyib ayol, betakror shoira Manzuraxon Nuriddinova. Ustoz, xush kelibsiz. Shod bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz vodiyimiz, butun O'zbekistonimizning aziz vatandoshlarim, insonlari, sog' salomat, hammalaringni mana shu kun bilan, bugungi kun bilan tabriklayman. Rahmat. Sog' salomat ko'rishib turganimizdan, yorug' tonglarni ko'rib turganimizdan shukronalar etamiz. Hamisha xonadonlarimiz to'kin, sochin, baxt saodatga boy xonadonlar bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimizning odil qadamlariga ko'z tegmasin, sog' salomat bo'lsin. Hamisha tinchligimiz barqaror bo'lsin. Rahmat ustoz. Yana bir bor ushbu ko'rsatuvga tashrif buyurganingiz uchun ijodiy guruhimiz nomidan sizga tashakkur bildiramiz. Rahmat. Manzura ustoz, mana sizni Oltar xalqi, O'zbekiston xalqi o'zingizni chiroyli she'rlaringiz bilan, chiroyli kitoblaringizda namoyon qilingan qalbingiz bilan juda ham yaxshi tanishadi. Ustoz, she'riyatga birinchi bo'lib kirib kelgan paytlaringiz haqida, yoshlik xotiralari haqida o'rtoqlashsak. Ustozlaringiz. Rahmat. Irodaxon, men avvalo mana shu O'zbekistonda, Farg'ona vodiysida, jannat makon diyorida, ayniqsa Oltariq tumanida 6 ta arig'i Shohmardon soylardan oqib keladigan go'zal diyorda yashayotganimdan baxtiyorman. Allohim atrofimizga go'zal insonlar, yaxshi insonlarni berib qo'yganidan baxtiyorman. Men o'sha ustozlar, hayotim davomida juda ko'p ustozlarni ko'rdim. Yoshligimdan o'sha shoir tabiatligim bor ekan, ozgina ijod qilib turardim. Bu ijodimni ko'rib opam, Masohatxon degan opam borlar, ajoyib inson. Ana shu opam shoirlarga, yozuvchilarga olib borib ijodimni ko'rsatganlar, yetalab birga yurganlar. Endi eng asosiy ustozim Mahsudaxon Ergasheva, hassos shoira, oqbuyralik inson, yozuvchilar uyushmasi a'zosi, rahmatlik inson, buyuk inson edilar. Ular menga qalamimni o'tkir bo'lishiga, ijodimni juda chiroyli davom etishiga sabab bo'lganlar. Undan keyin Bahodir aka, mana Bahodir Iso
ilohim ruhlari shod bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Bu kishi ham juda katta ustozlik qilganlar hayotim davomida. Undan tashqari xalq shoiri, buyuk insonlardan biri bo'lgan Oxunjon Hakim, ularni ham ustozliklarini, ularni ham shogirdi bo'lib ancha ta'lim tarbiyalar olganman. Qalamda, hayotda, ijodda qanday bo'lish kerakligini. Mana Anvar Obidjon o'zimizni xalq shoiri, buyuk inson. Bular men hayotim davomida juda ko'p yaxshi insonlarni ta'lim tarbiyasini olganman. Bulardan juda minnatdorman. Hayotim davomida yaxshi insonlarni ko'rdim. Ularni o'gitlarini qulog'imga olib, ularni o'gitlari asosida qalam tebrataman. Doimo yonimda turgandek bo'lishadi ular. Qalamimga ular hamohang doimo. Ilohim qabrlari nurlarga to'lsin. Joylar jannatda bo'lsin hammalari. Ulug' insonlar ular. Ilohim. Rahmat ustoz. Ustoz, mana she'r so'zdan yaraladi-da. Mana shu she'r yaratilganda bu so'z haqiqatni aytadimi yoki uni yashiradimi? She'r haqiqatni aytadi. Ko'ngil haqiqatni aytadi. Ayniqsa vatan haqida haqiqat bo'lmasa bo'lmaydi. Mana hozir bir she'rni o'qib beraman. Juda ham xursand bo'lardik. Ona yurtim, so'lim sokin yo'llaringdan yurgim keldi. Oy to'lishgan payti husning ko'rgim keldi. Yumushlarga, tashvishlarga mardonasan. Ona yurtim, o'zing dilda yagonasan. Yonimdagi uyda quvnab bola o'ynar. Chamanida go'yo oppoq lola o'ynar. Nariroqda shag'al to'kar uyga birov. Yashash zavqi toshar dilga qo'nmas qirov. Keng ko'chada borayapman oyga qarab. Oppoq bulutlarni bir sanab. Ikki qo'shni suhbat qilar yaxshi ishdan. Foyda bormi quruq tuhmat yo mish-mishdan? Ola kula soya berib ishkomlar ham. Kunduzdan ham go'zal ekan oqshomlar ham. Hatto tilla rangli uzum ko'rinadi. Shukr deysan, shukurdan dil to'yinadi. Mashinalar shovqin solar tingani yo'q. Ertangi kun rejasidan bu ko'ngil to'q. Yarim soat o'tar o'tmas olam tinar va borliqqa uyqu degan orom inar. Oyga qarab borayapman seni sevib, yurtim senga chin ko'ngildan mehrim berib. Ko'z tegmasin sarvi qomat kamolingga, so'z tegmasin ezgu fikr xayolingga. Manzur tilar har oqshoming sokin bo'lsin. Ona yurtim, bag'ring doim baxtga to'lsin. Juda ham chiroyli tilaklar. Rahmat ustoz, bor bo'ling. Ijodingizga ko'z tegmasin. Ijodingizga o'zingiz aytgandek so'z tegmasin. Hamisha bardavom bo'lsin. Ustoz, mana so'z haqiqatdan bu so'zni she'rga ko'chirishda ko'ngil so'zlaydi deyapsiz-a. Mana shu ko'ngil so'zlayotgan paytda bir ajoyib ilhom keladi-da. Har bir shoir xalqiga. To'g'ri. Ayniqsa ayol shoirlar ko'proq uy yumushlari, uy ro'zg'or yumushlari bilan band bo'ladi-da. Mana siz onasiz. Qachonlardir o'sha yoshlik, ilk ijodingizni gullayotgan paytda kelin bo'lgansiz. Kelinlik, ayollik vazifasi, uy yumushlari, mana shunday holatlarda sizga ilhom qaysi paytlarda kelardi? Idish yuvayotganingizdami, biroz yolg'iz qolganingizdami yoki yuragingiz siqilgan paytlarda yoki baxtli lahzalaringizda kelganmi ilhom? Shular haqida ham so'zlab o'tsangiz. Irodaxon, ayol kishi haqiqatdan ham oilasiz hayot bo'lmasa kerak. Mana pedagog bo'lib ishlagan bo'lsam 5-o'rta maktabda o'sha chug'urchiq bolalarni chug'ur qilib gapirishlarini ko'rganingizda, ularda darsdagi harakatlari, javoblari, sho'xliklari hammasini o'sha paytda ham keladi. Bir chekkaga yozib qo'yasiz, she'rni poydevorini yozib qo'yasiz, keyin bir sokinlik paytda, tinchlik paytda davom ettirasiz. Maktabdagi o'sha bolalarning sho'xliqlari, uyga borganda o'sha idish tovoq yuvish siz aytgandek paytlarda
mana tabiatni kuzatib ko'chada ketayotganingizda bir go'zal gulni ko'rib qolasiz yo bir go'zal bir manzarani ko'rasiz, o'riklarni gullashini, u daraxtlarnidagi o'zgarishlarni ko'rasiz. Mana shu paytlarda ham bir go'zal, bir juda chiroyli ilhom keladi. Mana shu paytda tezda o'sha poydevori deyiladi, o'shani yozib qo'yib, keyin uyga borgandan keyin bemalol davom ettiriladi. Ko'proq o'sha tabiatni ko'rganingizda, farzandlarni ko'rganingizda, o'quvchilaringizni ko'rganingizda o'sha bir keladi, shu go'zal ilhom keladi. Shu paytlarda ilhom keladi albatta. Juda yaxshi. Ilhom bu ichki ovozmi Manzura ustoz yoki tashqi kuchning ta'sirimi? Nima deb o'ylaysiz? Ilhom o'sha tashqi kuch bilan ichki nimani, ko'ngilni kechinmalarini to'qnashuvi, haqiqatan ham to'qnashuvi. Chunki siz o'sha nimadandir xursand bo'lganingizda, nimadandir xafa bo'lganingizda o'shanga javob bo'ladi. Ko'nglingiz orom oladi. Hali she'rni yozib qo'yganingizdan keyin, go'zal bir she'r paydo bo'lgandan keyin ko'nglingiz orom oladi. Yana hayotingizni davom ettirib, yana ishlaringizni davom ettirib ketaverasiz. Shunaqangi bir shoirlar endi ajoyib insonlar bo'lsa kerak, menimcha shunaqa deb o'ylayman. Manzura opa, mana shu bilasizmi, bitta she'rni yozganingizdan keyin u sizga shunaqangi keyingi she'rni yozishga, yanada undan-da yaxshi she'r yozishga, hattoki she'rni o'zi ham motivatsiya beradi. To'g'ri. To'g'rimi? Sizda ham shunaqa jarayonlar bo'lib turadimi? Mana kecha kuni nimada kechasi tiriklik baxti degan she'r yozilgan. Mana shuni o'qib beray. Kechqurungi ilhom kechasi. Qanday yaxshi. Oqshom paytidagi ilhom. Oqshom. Eshitamiz. Oqshom shabbodalar o'ynadi. Mayin qo'shiq kuyladi. Menga mangulikdan so'yladi. Shu emasmi tiriklik baxti? Oqshom yulduz meni chorladi. Yonginamda yonib porladi. Butun baxtni menga yorladi. Shu emasmi tiriklik baxti? Baxt aslida tongni qarshilash, farzandlaring baxtini sanash, oqshomlarim tonglarga talash. Shu emasmi tiriklik baxti? Oqshom ko'zu qo'llar tin olar, uzun yo'llar tin olar, ko'ngildagi gullar tin olar. Shu emasmi tiriklik baxti? Shu emasmi tiriklik baxti? Haqiqatda juda ham chiroyli she'r. Rahmat. Manzura ustoz, haqiqatda ham siz aytgan bu she'ringizda baxtni o'zi biz uchun bu hayotda borligimiz. Do'stu yorlar bilan ota-ona diydori, farzandlar baxti kamolini ko'rganimiz, aytyapsiz, baxtlarini sanash, haqiqatda ham shu baxt. Mana shu haqiqatni aytish uchun she'r yozasizmi yoki haqiqatdan yashirinish uchunmi? Bu irodaxon har xil kechadi. Bir payt vaqti bo'ladiki, haqiqatni ayta olasiz. Bir vaqti bo'ladiki, ayta olmaysiz. To'g'ri. Ana shu paytda haqiqatni ayta olmagan paytimda qalam ushlab qog'ozga haqiqatni yozaman. To'g'ri. Haqiqatni yashiradigan payt ham bo'ladi, aytadigan payt ham bo'ladi. Baralla aytgan. O'sha paytda shoirning sirdoshi qalam va qog'oz. To'g'ri. Qalam va qog'oz bo'ladi. Mana shunaqa haqiqatdan yashiringan she'ringiz qaysi, Manzura ustoz? Haqiqatdan yashirilgan she'rim yodingizda bormi? Qizimga atalgan she'rim, haqiqatdan yashirilgan she'rim. Sen otangni qizi bo'l, qizim. Qora ko'zi ko'zmunchoq bolam, osmondagi ko'zichoq, o'rmondagi qo'zichoq bolam, so'zi to'g'ri bodroq bolam, sen otangni qizi bo'l, bolam. O'qishadi senga ko'p va'zlar, yaxshi hamda yomon qozilar, savob, gunoh bilib yozilar, sen otangni qizi bo'l, bolam. Yomonlardan ayangin bolam, o'z fikringga tayangin bolam,
kamtarlikka suyangin bolam, sen otangni qizi bo'l bolam. Katta yo'lda xayoling qochma, g'animlarga yuraging ochma, tikan kirsa og'riydi shoshma, sen otangni qizi bo'l bolam. Yo'llaringda uchrar bo'rilar, sabr qilgin ular qo'rilar, hali seni kutar to'rilar, sen otangni qizi bo'l bolam. Hali baxting oldinda bolam, talabalik oltinda bolam, buni yozdim oydinda bolam, sen otangni qizi bo'l bolam. Senga havas bilan boqishar, tarbiyangga qoyil qolishar, ne beklar esdan og'ishar, sen otangni qizi bo'l bolam. Yig'lamagin mendan nasihat, gulni hidlab gulga yozgin xat, egma boshing doim tut baland, sen otangni qizi bo'l bolam. Halol mehnat qilib yur bolam, o'z o'rningni bilib yur bolam, kulgichingla kulib yur bolam, sen otangni qizi bo'l bolam. Judayam chiroyli she'r. Haqiqatda judayam chiroyli chiqibdi. Ushbu yozilgan she'r shunday bo'ladi, Manzura ustoz, yozilgan har bitta satr o'tgan vaqtga xatmi yoki kelajak uchun vasiyatmi deyish mumkin-da. Hozir bu she'ringizda yosh qizlarga yoki bo'lmasa mana shu qizingizga siz kelajak uchun qandaydir bir nasihat qilgansiz-da. To'g'ri. Endi Irodaxon, bir xilgi she'rlar bor, o'sha zamonni she'ri. O'sha zamonni she'ri vaqti o'tib, o'sha paytni eslaysiz. To'g'ri. O'sha paytda shunaqa zamon bo'lgan, shunaqangi she'rlar kelgan deb o'ylaysiz, bitilgan deysiz. Lekin shunday she'rlar bo'ladi kelajak uchun. Bu qachon o'qisangiz o'sha bolalarga, bir o'quvchilarga bir nima beradi, ko'tarinki ruh beradi, ibrat beradi. Bu endi shoirni o'zini kechinmasiga, boshidan o'tgan tuyg'ulariga bog'liq deb o'ylayman. To'g'ri. To'g'ri. Manzura ustoz, yozmagan she'rlaringiz ko'proqmi yoki yozganlaringiz? Yozmagan she'rlarim ko'proq. Yozmagan she'rlarim ko'proq, chunki shunday go'zal she'rlarni o'qiyman. Mana Navoiy bobolarimiz, qarang, qanday buyuk insonlar. Men g'azal yozgim keladi. G'azal yozgim keladi. Qani endi o'sha unga ham bir bilim, salohiyat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Mana yaqinda 26-aprel kuni buyuk ustozimiz Muhammad Yusuf akani tug'ilgan kunlari, tavallud kunlari. Mana shu kishini ham yozganlarini har bitta satrlaridan bitta ma'no o'qiyman. O'sha insonni juda hurmat qilaman, u kishini ham g'oyibona ustozim deb bilaman. Haqiqatdan ham yozolmagan narsalarimiz ko'p, Irodaxon. Ilohim umr bersin, yozaylik. O'quvchilarimiz, tinglovchilarimiz mazza qilsa, o'zlariga ibrat olsa, to'g'ri. Yaxshilik tomonga biz yo'llasak, o'zimiz baxtiyor deb o'ylaymiz, baxtiyor deb hisoblaymiz. Rahmat ustoz. Shunday Manzura ustoz, shunday qalam sohiblari bo'ladiki, qalamni o'ziga qurol qilib olgan ijodkorlar ham bor-da. Siz uchun qalam qurolmi yoki do'st, sirdosh? Yo'q, bu qalamni qurol qilib olgan odamni shoir deb o'ylamayman, Irodaxon. Qalamni ko'ngilni kechinmalarini oqqa ko'chiradigan aloqa vositasi deb o'ylayman. Unaqa insonlar shoir bo'la olmasa kerak. Qurol qilib olish bu mumkin bo'lmasa kerak. Menimcha bu ko'ngilni narsasi, bu qurol bo'lishi mumkin emas. Menimcha, meni fikrimcha.
Irodaxon. Haqiqiy shoir uchun qalam bu panoh. Panoh. Ha. Men Irodaxon hozir Muhammad Yusuf ustozimizga atab yozilgan she'rni o'qib bersam maylimi? Mayli, juda xursand bo'lardik. Yalpiz jon ayt. Seni hidlab quvonchi ortgan, dil tubingga oy kabi botgan, kelganida sendan uzoqlab sog'inch degan azobni tortgan. Yalpiz jon ayt, kelarmi endi nafaslari yelarmi endi? Loyqa suvga to'lar anhoring, usiz bahor emas bahoring, seni alqab huzuriga to'lgan yurt parvaring misli shunqoring. Yalpiz jon ayt, kelarmi endi bahor tafti yelarmi endi? Yaproqlaring silkitasan sen, ko'z yoshlaring berkitasan sen, unga bo'lgan chin sabring bilan atirgulni hurkitasan sen. Yalpiz jon ayt, kelarmi endi yuzingda ishq kularmi endi? Farg'onadan kelaman men ham, dilda firoq, ko'zlarda chinam, Muhammadga borayin desam, ruxsat berdi sodig'u hamdam. Yalpiz jon ayt, kutaymi endi, yig'lab duo etaymi endi? Andijonning bo'z bolasi u, soddagina do'st bolasi u, rost so'zini oqqa ko'chirgan jayron kiyik ko'z bolasi u. Yalpiz jon ayt, turaymi endi, ko'rishaylik yuraymi endi? Avlodlari she'riy zabonlar, Farhod shirin mohtabonlar, oramizda yashaydi abad, to bor ekan ishqqa sarbonlar. Yalpiz jon qo'l tutaymi endi, yonginangga o'taymi endi? Judayam chiroyli. Muhammad aka, shoirimiz Muhammad akani har tug'ilgan kunlarida biz boramiz, oilaviy boramiz, yor do'stlar bilan boramiz. Muhammad akani uylarida bo'lamiz. Xudoning qudratini qarang. Muhammad akani o'sha uylari bilan mozorlari, qo'yilgan joylari, qabrlari yaqin joy. Shunaqangi insonni qarang, yaxshi insonlik uchun ziyoratga borgan odam ham qiynalmaydi. Qarang, uyga kirasiz, uyda yashagan joylarni ziyorat qilasiz, uylardagi muzeylarni ko'rasiz, ijodxonalarni ko'rasiz. Qaytib yana o'sha piyoda o'zi shunday borasiz, bir kilometr ham kelmaydi. 50 chaqirim bo'lsa kerak, borib qabrlarga o'tasiz, qabrlarda ziyorat qilasiz, Qur'on tilovatlar qilasiz. Endi qarang, Muhammad akani onalarini sevganlaridan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Onalari Muhammad Yusuf shoirimizdan keyin o'tganlar. Lekin qabrlari Muhammad Yusufning boshida turadi. Qarang. Qabrlaridan boshida Muhammad Yusufning onalarining qabrlari turadi. Haligi ta'sirlanmay bo'lmaydi. Har bahorda o'sha mama qaymoqlar ochilganda, lola qizg'aldoqlarni ko'rganingizda albatta Muhammad aka ko'zimning oldiga keladi. Mana ertaga Xudo xohlasa bormoqchimiz. O'sha opam Masohatxon opamdan minnatdorman. Qaytga bo'lsa boshlab yuradigan birinchi muxlisim. Ertaga o'shani harakatidamiz. Andijonda marhamatiga Qovunchi qishlog'iga borib Muhammad akani ziyorat qilamiz, opa singillari bilan suhbatlashamiz. Erta endi she'r bazmi, she'riyat bazmi, she'riyat bazmi, shunaqangi ixlosmandlar, shunaqangi 7 yoshdan ishonasizmi, 70 yosh, 90 yoshgacha insonlar, hattoki aravachalarda kelyapti turgan muxlislari bor insonlarda. O'tgan yili borganimizda o'sha Muhammad akani nogironlar maktabidan kelgan muxlislarini ko'rdik. Mikrofonda she'r aytishyapti. Butun Muhammad akani she'rlarini, ijodlarini gapirishyapti, so'zlashyapti. Bizga ham ilohim Muhammad akani ijodlarini bersin, yo'llarini bersin barchamizga. Inshaalloh. Ilohim. Rahmat Manzura ustoz. Manzura ustoz hozirgi qizlaringizga, qizingiz Nazokatxonga vatan haqidagi yana ko'p she'rlaringizni o'qiganman. Lekin bir inson o'qiganda, birorta she'rini o'qiganda, voy shu paytlar shunchalik muhabbatim kuchli bo'lganmikin, shunchalik sevganmikinman deb o'ylaydigan she'rlar bo'ladi-da.
Manzura Nuriddiyevada ham mana shunday muhabbat haqida, shunday o'ylashga undovchi she'rlar ijodida bormi? Shular haqida gapirib o'tsangiz. Haqiqatdan ham endi hozir Irodaxon vatanga bo'lgan muhabbat, yoshligingiz o'tgan joyga muhabbat, kindik qoningiz to'kilgan joyga muhabbat, ayniqsa ayol kishida o'sha o'zi yashab o'tgan joyga muhabbat kuchli bo'lar ekan. To'g'ri. Ariqjon deb yozilgan she'rim bor. 2005-yil yozilgan ekan. Hozir o'ylasam shunchalik muhabbat bo'lgan ekanmi deyman haqiqatdan ham. Ariqjon. Eshitamiz. Yonginangda jim o'ltiray ariqjon, lablaringdan yolpis teray ariqjon, 20 yil meni ortga qaytargil, suving bilan birga oqay ariqjon. Katta bo'lgan qishlog'imga mehmonman, birga o'sgan o'rtoqlarim keling der, osmonlarga boqolmayman labingda, endi menga vatan bo'lgan boshqa yer. Shu qishloqda tomir otdim sen sabab, garchi mevalarim sendan yiroqda, mening ismim kuylab oqqin ariqjon, hech bo'lmasa nomim unsin tuproqda, yonginangda jim o'ltiray ariqjon. Qanday yaxshi. Mana shu mahallangizdan, tug'ilgan ko'changizda bir boshqacha mehr muhabbat bo'lganligi uchun shunchalik chiroyli ajoyib she'r bo'lganda, hozir bu mahallangiz haqida, tug'ilib o'sgan joyingiz haqidagi muhabbat haqidagi she'r. Ha, haqiqatdan ham hozir endi u ariqlar, yalpis to'la ariqlar, qani endi borib o'sha yerlarda bir borganingizda mevalar pishgan bo'ladi, bir borganingizda kuz kelgan bo'ladi, yalpizlar oldida yurish qayoqda, yalpizlar terish qayoqda, endi o'shalar bir armon bo'lar ekan, ularni sog'inib yashaysiz ekan. Endi ota-ona ayniqsa eng yaqin sirdoshingiz bo'lar ekan. Meni eng yaqin sirdoshim otam bo'lganlar. Onam mehribon, ishchan, mehnatkash inson edilar. O'sha otamga yozilgan bir she'rimni hozir men sizga o'qib bersam. Eshitamiz. Otajonim keldim. Mana keldim otajonim, bemehrim keldingmi deng. Sog'inchimning shamolida chirpirakdek yildingmi deng. Koyib bering otajonim, koyishlarga loyiqdirman. Zamon menga bog'liq emas, men zamonga bog'liqdirman. Mana keldim otajonim, birdam sizla o'ltirmoqqa, o'rtantirdi chidolmadim sog'inch deyilgan qiynoqqa. Bag'ringizga boshim qo'yib, mehringizga to'yib olay, sog'intirib qo'yganim uchun o'zimni koyib olay. Mana keldim otajonim. Juda yaxshi. Haqiqatda otasini erkatoy qizlari bir kun boshqa hovliga kelin bo'lib tushib, birovni xasmi degan tamg'a bosilib, otasini sog'inib, bizda ham shunday dadam bir mahallaga bergan bo'lsam ham qizim chiqqaniga shu 1 oy bo'ldi deb hazillashib qo'yadilar. 15 kunda chiqmagin, kelib turgin dedilar. Mana shunaqa dadajoningizni, otajoningizni sog'ingan paytlarda yozilgan she'r bo'lsa kerak deb o'yladim hozir tinglab turib. Xuddi o'zim shu she'r ichida o'zimni tasavvur qilgandek bo'ldim. Rahmat ustoz. Shoira bo'lish bu tanlovmi Manzura ustoz yoki taqdirmi? Taqdir bo'lsa kerak yoki tanlov. Endi buni yaratgan biladi. Biz endi yoshligimizda dadam bilan, mana dadamni ertaklari bilan katta bo'lganmiz. Hali uzun kechalar dadam bilan o'sha ko'rik chuvishlar bo'lar edi. Paxta payti, o'sha mustaqillikdan avvalgi davrlar. Ana shu paytda dadam qizlar, hammamiz qizlar edik. Oilamiz to'planib ko'rik chuvib o'tirgan paytlarimizda dadam ertak aytib berardilar. Alpomish ertagini, Navoiyni g'azallarini, bobomizni juda so'z boyliklari kuchli, juda kitob ko'p o'qigan insondilar. Ana shu yerda shu sabab bo'lgan bo'lsa kerak she'rlar ijod qilish boshlangan. Keyin ustozlarga bora boshladik. O'sha opam, Maslahatxon opam, yur seni olib boray, ustoz ko'rguncha deyishib,
mana endi Allohga shukur mana o'zimiz ham shogirdlar bo'layotib turganidan xursand bo'lamiz. O'zimiz yaqinda shogird edik, hali ham shogirdimiz. Shunaqa ekan, endi o'sha taqdir ham tanlov bo'lsa kerak menimcha deb o'ylayman. Endi hozir yana bitta sizga she'r o'qib bersam. Eshitamiz. Chinnigul degan she'rimni o'qib beray. Shamollar eshikdan tolmasa, bog'larda yaproqlar qolmasa, yor meni bag'riga olmasa, chinnigul shoxingga suyanay. Atirgul urmagil nishingni, men o'zim bajaray ishingni, qalbimga o'rnashtir ishqingni, chinnigul bag'ringga o'ranay. Muhabbat ishqida yonaman dunyodan tonaman, men qachon sevgiga qonaman, chinnigul bag'ringga o'ranay. Tabiatni ko'rib bir nima bo'lar ekansiz, ilhom olasiz. Ilhomingiz kelar ekan. Ayniqsa boshqa joylarga chiqqaningizda mana ko'proq mana shu Muhammad Yusufda ziyoratlariga doim har yili borish an'anaga aylanib qolgandingiz. U yerga borib kelganingizdan keyin ham ichingizda g'alayonlar bo'lib, yana bir qandaydir Muhammad Yusuf ustozga bag'ishlab she'rlar yozgingiz kelar yoki o'sha yerda ko'rgan mehmondo'st insonlarni, mana shularni ko'rib yana bir ilhomlar kelib qoladigan joylar bo'ladi. Ayniqsa tashqaridan ko'proq inson energiya oladi, ilhom oladida baribir. Tabiatni ko'rib. Mana Lola qizg'aldoq degan she'rim bor. Garchi Muhammad Yusufni Lola qizg'aldoq she'rlarini sevib yozilgan, uni yodlamagan, o'qimagan inson bo'lmasa kerak oramizda. Lola qizg'aldoq. Cho'kkalasam, sen ichra qolsam, yuzlaringni labimga olsam, sen bahoriy qip-qizil bolsan, Lola qizg'aldoq. Yaraqlatar quyosh yuzlaring, kulib turar qaro ko'zlaring, unutilar darding, muzlaring, Lola qizg'aldoq. Bolarilar egar boshingni, o'pib olar ko'zing, qoshingni, ko'rmay sira alam yoshingni, Lola qizg'aldoq. Mo'jizasan qarab qolaman, termulaman, o'yga tolaman, qarshingda men eng yosh bolaman, Lola qizg'aldoq. Shabodalar o'ynar qomating, qarashlarim malol olmading, qalbim aro cheksiz hurmating, Lola qizg'aldoq, Lola qizg'aldoq. Haqiqatda juda ham chiroyli yozilgan she'r. Endi bir savol bering. Siz hofizlar bilan hamkorlik qilib she'rlaringizni qo'shiq qilib chiqarilganmi? Agar sizga hofizlar she'ringizdan bering va sizga tavsiya bildirsa, she'rlaringizdan hofizlarga nima qilasizmi deb, hamkorlik qilib hofizlar bilan birga ishlaysizmi deb savol bering. Qo'shiq bo'lishini istarmidingiz deganda. Shakarni moslab olasizlar endi. Xo'p, rahmat. Sovuqdan popdimi? Yo'q, yaxshi, iliqqina. Ketyaptimi O'tkir aka? Manzura ustoz, mana yaxshilar yo'qlar, mana bu men maktabga boraman bolajonlar uchun juda ham ajoyib she'riy kitoblaringiz, ayniqsa yaxshilar yo'qlar kitobingizda anchayin juda ham ma'noli, juda ham ibratli she'rlar o'rin olganda ushbu kitobingizni shaxsan o'zim o'qib shunday baholay olaman. Ustoz, siz tumanimizdagi san'atkorlar bilan, qo'shiqchi san'atkorlar bilan baribir qo'shiqchi, shoir va bastakor bilan hamkorlikda ishlaydi. Sizni ham mana shunday she'rlaringizni qo'shiq qilinganmi yoki agar qo'shiq qilay, menga bering deb tavsiya bildirishsa, taklif bildirishsa, siz bunga qanday qaraysiz, ustoz? Irodaxon, haqiqatdan ham she'rlarimni ikkita uchtasini qo'shiq qilishgan. Bahodirjon degan o'zimizda
musiqa o'qituvchimiz bo'lardi, Bahodirjon. She'rlarni qo'shiq qilganlar, Oltiariq haqida she'rlarimni, Farg'onam degan she'rlarimni qo'shiq qilishgan. Hali men katta nimalarga, hofizlarga she'rlarimni hali berganim yo'q. Taqdir endi agar shoirlarga nima bo'lishi, iltimos qilishib, san'atkorlarga ma'qul kelsa, endi bir tomoni bor, Irodaxon, gapni ochig'ini aytishimiz kerak, hozir san'atkorlar o'zlari shoir bo'lib qolyapti. O'zlari qo'shiq yozib, o'zi bastalab, o'zi ijro etishyapti. Bu kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. Endi balkim o'sha nozik tabiatlik bir insonlar iltimos qilib, hofizlar iltimos qilsa bajonidil she'rlarni o'sha kitoblarimni beraman. Bemalol ijodlarida marhamat, foydalanishdan xursand bo'laman. Chiroyli qo'shiq yaralib, u xalq tomonidan eshitilib, kimgadir uzoq umr ko'rsa, bersa, albatta kimdir ana shu she'ringizdan, qo'shiq bo'lgan she'ringizdan ilhom olsa yoki o'ziga motivatsiya olsa, ibrat olsa, albatta shoir xalqi uchun eng katta baxt ham shu aslida. Baxt aslida. O'sha Oxunjon Hakim ustozimiz aytardilar, ular ko'p qo'shiqlari, she'rlar qo'shiq bo'lgan. Bering shunaqa deyishardi. Endi haligi boshingizda turmush o'rtog'ingiz bor. Harakatga ham borib, har kim bilan ham gaplashgani, ozgina tortinasiz. Ajab emas, Xudo xohlasa, niyat bor, she'rlarimiz qo'shiqlarga aylansa, o'zimiz baxtli hisoblaymiz. Hozir mana shu yerda qaysi mana shu qo'shiqqa aylanishini xohlagan, chin dildan xohlagan birorta she'ringizni eshitsak, ustoz. Xo'p. Kuz gullari. Kuz gullari mening dugonalarim. Qizil, sariq, safsar yagonalarim. Ma'yus turadilar boshlarin egib, kibru havolarga begonalarim. Kuz gullari hadik bilan boqishar. Shamol jondan o'tsa goho og'ishar. Yomg'irlarda turar yum-yum yig'lashib, sodda turish bilan menga yoqishar. Daraxtlardan xazon yaproqlar uchar. Oppoq qirov muzdek ko'ylaklar bichar. Men shoshib o'tganda dunyo g'amida dimog'imni xushbo'y hidlari quchar. Kuz gullari mehrla sizga qarayman. Poyingizga kelib ko'ngil so'rayman. Qorlar ichida ham ko'rinib turing. Shunda tiriklikka dadil yarayman. Ikkalamiz turgan joy go'zal edi, xush havo. Qushchalarning qo'shig'i dilga yoqimli navo. Meni eslab bu joyga tez borar emishsiz. Axir yashab bo'larmi sog'inch degan yumishsiz. Qor yog'ibdi u joyga, yoz salqinda turgandek. Eslasangiz yurgilay, yuring menla yurgandek. Men ham sizni sog'inib chekmoqdaman intizor. Ikkalamiz ko'rishsak to'lardi dilga bahor. Judayam chiroyli she'r. Tashlab o't. Men telbani tashlab o't. Shu ko'chaning boshiga silkib qoqay tut. Tosh ko'chaning toshiga. Onam yaxshi, otam ham yaxshilardan bo'lganlar. Ezgulikni qilib jam pishiq uylar qurganlar. Pishiq uylar pasayib qolmadimi ko'rayin. G'urbatlardan dilmayib bo'lmadimi ko'rayin. Avtomobil shoshmasdan men telbani tashlab o't. Yonib turgan qalbimga silkib qoqay tut. Netay tashlab ketmadi. Shu ko'chaning boshida nochor uyimga qaytdim. Qiz paloxmon toshida. Haqiqatda. Manzura ustoz, yaxshilar yo'qlar kitobingizga aynan shu she'r sarlavhasini qo'yganmisiz yoki buni ichidagi mazmun shu ma'noni keltirib chiqargani uchun ushbu kitobchangizni shunday nomlaganmisizlar? Ustozlar haqida aytib o'tdingiz. Ustozim bu kitobni nima bo'lishida, ism qo'yilishida Oxunjon Hakim ustozimga murojaat qilganman. Ustozim aytganlarki, variantlar bering deganlar. Endi gapni ochig'i, variantlar o'zim baribir hali yosh ijodkor, har nimada turar ekansiz. Ya'ni shunaqa men
variant berganman. Bersam keyin yaxshilarni yaxshilar yo'qlar degan nimaga qaytganlar. Shuni bir ko'ringchi deganlar. Shu she'rni bir shu nimani sarlavhani bir ko'ringchi deganlarda keyin shu nima yoqib qolgan, o'zimga ham ism yoqib qolib, shu she'rda keyin ismini qo'ydim. Haqiqatdan ham o'sha she'r kitobda nomi ham insonni o'ziga tortadi-da. Shunday chiroyli nom qo'ygansiz. Mana shu she'r bormi yoki ichidagi mazmun mohiyat shuni anglatadimi deb qiziqib savol berdim. Irodaxon, bu she'r bor. Bu she'rda o'zim shunaqangi ko'nglim yayrab, ichimda dardlarim, armonlarim to'kilib yozilgan she'r. O'sha ko'cha-ko'yda, muloqotlarda yozilgan she'r. Hozir shuni o'qib beraman. Marhamat, eshitamiz. Jon quloqimiz bilan eshitamiz. Yaxshilarni yaxshilar yo'qlar. Tinchligimga yagona bayt bitkim keldi. Ostonamning tuprog'ini tutkim keldi. Zikr aytib tundan tongga o'tkim keldi. Oqshom payti darvozamni yopa turib. Tinchlik nima, ba'zilar hech o'ylab ko'rmas. Tirnog'ingdan kir qidirar, o'zga bilmas. Yaxshilarni yaxshi yo'qlar, tashlab qo'ymas. Shu so'zlarni tuydim oyga boqa turib. Har hovlida keng fe'lli bir ota bo'lsin. Farzandlari tashvishini torta bilsin. Hurmat qilib kelganlarni hurmat qilsin, dedim bolam qo'llaridan tuta turib. Uzoqlardan atirgullar nafas bersin. G'uborlarga, janjallarga qafas bersin, dedim menga yaxshilarga havas bersin. Ushbu she'rni oq qog'ozga bita turib. Yaxshilarni yaxshilar yo'qlar. Judayam chiroyli she'r haqiqatda. Keng ma'noli. Bitta she'rda asosiysi o'sha 3 ta so'zni chiroyli qilib keltirib bergansiz, ustoz. Rahmat. Ijodingiz bundan ham gullab yashnasin. Ustoz, bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Sizni kitobxonlaringizga, aziz muxlislaringizga, xalqimizga dil izhorlaringiz bo'lsa, ko'rsatuv so'ngida marhamat bildirib o'tishingiz mumkin. Irodaxon, biz mana shu O'zbekiston degan buyuk davlatda, yangi O'zbekistonda yashab turganimizdan buni qadriga yetishimiz kerak. Albatta. Prezidentimizni qanoti bo'lishimiz kerak. Turli xil yot g'oyalardan farzandlarimizni, atrofimizdagi mahalladagilarni asrashimiz kerak. Yurtimizni go'zalligiga, tinchligimizga ko'z tegmasin avvalo. Ota-onalarimiz, farzandlarimiz, nabiralarimiz hammalari sog' salomat bo'lsin. Dehqonchiliklarimizga fayz va baraka bersin. Tadbirkorlarning tadbirkorligiga fayz va baraka bersin. Halol insonlar, yaxshi insonlar ko'paysin, saxovatlilar ko'paysin. Inshaalloh. Yurtimizni kundan kunga yashnashiga ko'z tegmasin, obodligiga ko'z tegmasin. Yurtimizdan buyuk insonlar, Imom al-Buxoriylar, Navoiy bobolar, Amir Temurlar, Boburlar, Muhammad Yusuflar ilohim chiqishini Allohdan istaymiz. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin. Odamlarimiz mehr oqibatli bo'lsin. She'rga bo'lgan, shuurga bo'lgan, qo'shiqqa bo'lgan intilish so'nmasin. Yaxshilar hamisha ko'payaversin, yurtimizga ko'z tegmasin, obod bo'lsin. Hamma xalqimiz tinch bo'lsin, omonlikda bo'lishsin. Rahmat sizga ham. Rahmat Manzura ustoz. Ushbu ko'rsatuvni aslida anchadan buyon ko'rib boryapsizmi yoki ijtimoiy tarmoqlarda unchalar hali bu ko'rsatuvimiz albatta bu 5-soni. 5-soni mana ijodkorlarni asta-sekin chaqirib keldik. Birinchi san'atkorlardan boshladik. San'atkorlar chaqirish takliflari bo'ldi ko'plab obunachilarimizdan va qarangki she'riyatni muxlislari shoirlar ham bor biz oltari, shoirlardan ham chaqiringlar degan takliflar, istaklar bildirildi va shunga
amal qilib mana shu ko'rsatuvga sizni chaqirdik. Rahmat. Qimmatli, Rahmat. arzirli vaqtingizni ayamasdan, arzirli ijodingiz bilan bizni yo'qlaganingiz uchun, yo'q demaganingiz uchun jamoamiz nomi bilan sizga tashakkurimizni izhor qilamiz, Rahmat. ustoz. Rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Rahmat. Aziz muxlislar, mana bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Manzuraxon Nuriddinova o'zlarining chiroyli she'rlari, o'zlarining ajoyib ijodlari bilan bugungi mehmonimiz bo'ldilar. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni bo'ldilar. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha barchangizga xayr deb qolamiz. Keyingi ko'rsatuvimizda siz ham aziz mehmon bo'lishingiz mumkin. Ushbu raqamlar hamisha siz bilan aloqada. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.